Man surpani ichida tug'ilganman, bilmadim nimaga, lekin man doim uyga kelsam, faqat surpani ichida o'tiraman. Oxir oqibat shu surpa mani familiyamga o'tib ketadi. Uyda qanaqadir marosim bo'lsa, doim Shahlo bilan surpa bitta joyda. Bugun hayit bo'lganligi sababli bizda ehson bo'ldi va chol chaqirdik. Shu munosabat bilan somsa qilishim kerak edi va man bu ishga kirishib ketdim. Anchadan beri varaqali somsa qilganim yo'q edi. Shu somsani qilishni boshladim. Birinchi xamirini qilib olganimdan keyin un judayam dabdala ekan, yoyilishi judayam qiyin ekan. Anchaga tindirib qo'ysam ham, yoyilishi judayam qiyin bo'ldi. Lekin ko'ngilni cho'ktirmaymiz, hali hammasi oldinda dedimda, уже ichiga qaylasini tayyorlashni boshladim. Birinchi bo'lib piyoz to'g'radim, keyin kartoshkani терка dan chiqardim, go'shtni мясорубка dan chiqaraman desam, мясорубка buzilgan ekan. Mayli deb qo'limda to'g'rab tashladim, xamirni yoyishni boshladim. Man yoyaveraman, xamir qaytib kelaveradi. Man yoyaveraman, xamir qaytib kelaveradi. Shundan asablarim buzildi. Keyin yog'ni surkab, o'rab chiqdimda, keyin bir chekkadan kesishni boshladim. Juda ham shoshilayotgan bo'lganligim sababli man varaqa ochib berdim. Onajonim bo'lsa bir chekkadan tugishni boshladi va bir amallab somsani tayyor qilib tugdik. Singlim ham qolib ketmay deb ustiga yaxshilab tuxum bilan sut aralashmasini surkab chiqdi, чтобы qizil bo'lishi uchun. Вуаля! Bilmadim, somsa qilish ancha esimdan chiqib qolibdimi, avvalgi somsalarga o'xshaganmi, yo'qmi, kommentariyada yozib ketinglar, fikringlarni kutib qolaman, o'rtoqlar. Sizlar yaxshi ko'raman. Hayit muborak!